fikirdesiniz. Bir mavruzada eşitip kaldım ki, go'yo u kişi fahş film ko'rishga ruxsat berganlarmi ya bu tuhmatmi debdilar. Bunga biz raddiya sifatida bir maqola qilganmiz. O'sha bir rahmatli bir odam u kishi to'g'rilarida shunaqangi narsalarni bayonot qilib chiqib, o'zini fikrlarini Buti rahimahullohga nisbat berib, u kishini xuddi fahsh kinoni ko'rishga ruxsat bergandek fikr shakllantirib, musulmonlarni omi bo'lgan, uncha ilmga idroki bo'lmagan odamlarni aldab, Buti rahimahullohga nisbatan nafrat urug'ini sochgan. Buni hammasi botil ekanligini, yolg'on aralashtirib gapirayotganligini isbotlab berganmiz. Kuniyalar to'g'risida bo'lgan uchun men kuniyalarni aytayin. Amerikada bir Abu Umar degan bola bo'lardi. Hozir bilmayman uni. Ba'zi o'rinlarda hozir bizga nisbatan haqoratini og'ziga kelgan gapni gapirib yuribdi. Bu bechoralar o'sha paytlarda o'shalarni ko'pchilikka tarqatib yurdi. Bir tarqatdi, "Voy, ehtiyot bo'ling. Noto'g'ri yo'ldasizlar, noto'g'ri ish qilyapsizlar. Musulmon ulamolarni bunaqa qilish yaramaydi" dedik. Yana qaytadan tarqatishni boshlashdi. "Voy, biz hozir raddiya bersak, bu raddiya bilan sizlarni basharaylar ochilib ketadi, kerak emas" dedik. Yana jim bo'lishdi. Yana bir muddat o'tgandan keyin yana shunaqa qilishdi. Bu odamlarda rijollik ham yetishmaydi. Ya'ni erkakcha o'zbekcha qilib aytganda erkakchilik ham uncha emas shu odamlarda. Buti rahimahullohga nisbatan shunaqangi tuhmatlarni yolg'on ma'lumotlar bilan, yolg'on asoslar bilan tarqatishdi. Keyin o'tirib, men bir birodarimiz bor, Ibrohim degan, o'sha kishiga aytdim, "Shuni menga Word variantini yozib bering" dedim, yozib berdilar. U paytda jonli efir haqida hali boshlamagan edik. Keyin o'sha Word varianti bilan men ma'lum bir qismiga, juda oz qismiga raddiya yozdim, javob yozdim. Aldayapti bu sizlarimizni. Aldayotganligini isbotlab berdim. Unga raddiyamga javob bera olishmadi, olisholmaydi ham. Chunki yolg'on gapirishgan. Yolg'on gapirib shayx ma'nosida o'zlarini katta shayxlar, ulamolarni palonchilarimiz deb olgan odamlar g'irt yolg'onlarni gapirishgan. Isbotlab berganimizdan keyin o'sha Abu Umar degani ham indamasdan jimgina qochib ketdi. Yo'q. Ya'ni mavzudan qochib ketdi. O'sha mavzuga yaqinlashmayapti. Hozir shaxsiy adovati bor bizga nisbatan. Nima uchun? Basharalarini ochganimiz uchun. Mana bizga qanaqa odamlar shaxsiy adovatlashib qoladi. Mana bizga nima uchun odamlar bizni yomon ko'rib qoladi? Ha, shaxsiy adovati uchun yomon ko'rib qoladi. O'sha gap, o'sha gap. O'sha siz ko'rgan rolikda Buti rahimahullohga tegishli bo'lmagan gaplarni Schwarzenegger bilan bo'lsa ham zino qilavergin, uni ham tasavvur qilavergin deb Butini gapidek tasavvur qildirib odamlarga gapirgan. Buti unaqa demaganlar. Buti Imom Muslimda rivoyat qilgan hadisni payg'ambar alayhissalom aytgan ma'noni aytib bergan bo'ldi. Bir odam kelib payg'ambar alayhissalotu vasallamga, "Fikrimdan, hayolimdan shunaqa gaplar o'tadiki, hayolimda shunaqa gaplar o'tadiki, o'sha hayolimdagini tashqariga chiqarsam iymonim kuyib ketadi. Juda og'ir gaplar. Shunga javob beramanmi?" deganda payg'ambar alayhissalom, "Alhamdulillah, bu ummatning qalbidan o'tayotgan fikrlari bilan Alloh taolo jazolamaydi. Ularni kechirgan zotga hamd bo'lsin" deganlar. Buti rahimahullohga savol bergan ayol, "Men erim bilan bo'lgan munosabatda boshqa erkaklarni tasavvur qilaman, shunga javob beramanmi?" deganda, "Bu tasavvurni yig'ishtiring, lekin imkon qadar. Lekin unga siz javobgar bo'lmaysiz, agar uni gapirmasangiz, amal qilmasangiz" degan oddiy gapni gapirgan. Buni hamma shu gapni gapiradi. Butini yomonlash kerak u. Ular shu butini shu gaplarini ovorishib, ustidan ham urushaverdi, ostidan ham urushaverdi, xohlagan gapini gapirishaverdi. Oxir nima bo'ldi? Kazzob degan nomga sazovor bo'lishdi shular. Noto'g'ri edi. O'sha rolikni mana to'xtatib qolishdi, alhamdulillah. O'sha raddiyadan keyin balki o'zlariga insof berdimi, yoki buni tarqatayotganlar boshqa fitna bilan mashg'ul bo'ldimi? Xullas, yolg'on gap, yolg'on gap. Men ularga aytdim, "Rasulullohga ham shunaqa deysizlarmi?
Putin'in bu cevapları ki o ayet yaptı ki ana oylayır diyaptı. Schwarzenegger'ı oylayır diyaptı. Dip Putin'e tuhmat kılıyaptı. Resulullah etkenler akır. Resulullah ayet yaptılar. Hayalinizde kegen narsanı amal kımasayız. Gepirmeseyi cevap vermezsiniz. Bu ümmetinin imtiyazlardan bittesi bu. Şunun için ulardan ihtiyat buluş gerek. Kimliğini tanıp fikri manada çürüp buluş gerek. Saadat Han savol beribdilar. Domda duo qiling musulmonlarga yomonlik qilmoqchi bo'lganlarga Allohim o'zi insob bersin debdilar. İnsof bersin, yomonlik qilmoqchi bo'lganlarga insof yaxshi, insofga kelmasa Alloh taolo kifoya qilsin. Ularni boshiga Alloh taolo o'zlari bilan mashg'ul qilib qo'yadigan musibatlar yog'dirsin. Ular musulmonlarga vaqt ajrata olmay qolsin. Ular o'zlarini ichlarida o'zlari ixtilofga tushsin. Ularning qalblari jamlanmasin. Qilayotgan ishlari barakot topmasin. Qilayotgan xiylalariga o'zlari javobgar bo'lsin. Dunyo oxiratda Alloh subhanahu va taolo ularni o'zlarini sharmanda qilsin. Musulmon ummatiga Haq subhanahu va taolo o'zini najot bersin. Bunday sharmandalardan uzoq bo'lishimizga tavfiq bersin.